Ota-onani haqqini bilishlik. Ota-onaning haqqiga rioya qilishlik. Aynan ota-ona masalasi islomda eng hassos masala, eng nozik masala. Parvardigor jalla va ala bu borada bayon qilib aytadi: "Astaizu billah va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayn ihsana." Sadaqallohul azim. Parvardigor jalla va ala aytadi: "Allohga ibodat qilinglar o'y bandalarim. Va la tushriku bihi shay'an." Alloh jalla va alaga hargiz shirk keltirmanglar. Va bil validayni ihsana, va ota-onalarga yaxshilik qilinglar, ota-onalarga ezgulik qilinglar deb ta'lim beradi. Ota-ona masalasi bo'yicha aziz yoshlarimiz, ayniqsa ota-onasi borlar eshitib olinglar. Qur'oni Karimda ota-onaning hurmati, Qur'oni Karimda ota-onaning izzati haqida, ularga xizmat haqida 20 dan ziyod oyatni Alloh jalla va ala siz bilan bizga ta'lim bergan. Ana o'sha ta'limotlardan mana shu bittasi Sura-i Nisodagi oyat. Alloh jalla va ala ushbu oyatda o'zining ibodatidan keyingi darajada ota-onaga yaxshilik qilishlikni ibodatga tenglashtiryapti azizlar.